Mirzo Ulug'bek tomonidan qurilgan ushbu madrasa O'rta Osiyodagi barcha madrasalar uchun tarixi asos bo'lib xizmat qilgan. Ya'niki 1407-yilda qurilgan yodgorliklar va undan keyingi yodgorliklar uchun mana shu Buxoroda qurilgan madrasa asos bo'lgan. Buxoroda biladimi, Qo'qonda, Xivada yoki boshqa joylarda madrasaning qurilish uslubi xuddi shunday shaklda an'ana sifatida saqlab qolingan. Endi Mirzo Ulug'bek madrasasi 169 ta alohida hujralardan iborat va barcha madrasalarga xos ko'rinishda kirish eshigining chap tomonida masjidi, o'ng tomonida esa madrasasi joylashgan. İkinci qavat yuqorisida esa odatga ko'ra ilm oluvchilar uchun alohida kutubxona va unda kitobdor faoliyat ko'rsatgan. Hozirgi kunda madrasa muzeylashtirilgan, ya'niki 1994-yilda ochilgan ko'rgazmada Buxoroda mavjud bo'lgan tarixiy yodgorliklarning amirlik davridagi va amirlikdan keyingi ko'rinishlari fotosuratlarda aks etgan bo'lgan. 1912-yildan boshlab esa muzeyning arab yozuvidagi qo'lyozmalarini ilmiy o'rganish markazi bilan birgalikda 2012-yilga kelib bu yerda Buxoro xattotlik ko'rgazmasi tashkil etilgan. Ushbu ko'rgazmada muzey xodimlari tomonidan harakat qilinganki, xattotlar tomonidan qanday ashyolarga bitiklar yozilishi mumkinligi va shu bitiklarni biz ko'rgazmada ko'rsatishga harakat qilganmiz. Bu yerda madrasa tarixidan boshlanadi, ya'niki bu yerda pochta kartochkasiga 1929-yilda Ulug'bek madrasasining umumiy ko'rinishi tushirilgan surat, ya'niki uning oldida Abdulaziz madrasasi bilan qo'sh uslub vujudga kelgan va tog' tomonga, tog' zargaron tomonga kelishda yana bir bu yerda Hindu karvonsaroyi mavjud bo'lganligini ham mana shu suratdan ko'rishimiz mumkin. Bu yerdagi tarixiy binolarning o'sha qismlari, turli xil yozuvlar va naqshlar berilgan, aynan Ulug'bek madrasasini ta'mirlash jarayonida 1930-yillarda olib o'rganilgan va muzeyga eksponat sifatida topshirilgan. Bu yerda ham Ulug'bek madrasasining 20-asr boshidagi ko'rinishlari, uning oldida turli bozorlar yoki o'tin tashuvchilargacha tasvirlangan. Madrasaning mana dastlabki o'sha yozuvlar bitilgan ko'rgazma qismida tarixiy ashyolarga, ya'ni ajdodlarimiz dastlab o'sha qog'oz ixtiro qilinguncha yoki undan oldingi davrlarda toshlarga, sopol buyumlarga, teriga yozuvlar bitishgan. Mana bu yerda 8-chi, 9-chi, 12-chi asrlarda ishlatilgan sopol buyumlar, ya'ni mana oq sir berilgan, unga esa qora siyoh bilan turli xil bitiklar bitilgan. Ya'ni o'sha vaqtda, ya'ni 9-12 asrlarda asosan kufi xatda bitishgan turli ashyolarga. Mana shulardan namunalarini ko'rishimiz mumkin. Yuqorida esa 19 asr oxirida ishlangan, ya'ni bu davrga kelib turli idishlarda yoki me'morchilikda ko'zalarni, choyniklarni, piyollarni tasvirlarni uchratishimiz mumkin va bu mana shu tavoximizda ham aks etgan choynik va ko'za tasvirlangan, uning atrofida esa Allohga tavakkal qildim so'zlari bitib qoldirilgan. Ushbu vitrinalarimizda xattotlarga tegishli turli ashyolar qo'yilgan, ya'niki bular dastlabki navbatda kitoblarni qo'yadigan lavhlar. Ya'ni dinimizda o'sha kitoblar muqaddas bilingan, undagi yozuvlar muqaddas bilingan va ular insonga yuqoriroq ko'rinishda saqlangan va bunda mana shunday lavhlardan foydalanishgan. Lavhlar asosan yong'oqdan qilingan, ya'ni mustahkam bo'lgan bitta yog'och parchasidan shunday ko'rinishga tayyorlangan. Keyingi qismlarda esa turli xil qalamdonlarni ko'rishimiz mumkin. Qalamdon ham shunday bo'lganki, uning ichki qismida siyohdoni bo'lgan va bu siyohdonlar asosan metaldan, ko'pincha kumushdan tayyorlangan bo'lgan. Qalamdonlarning yirik kichikligiga qarab o'sha xattotni darajasini ham bilish mumkin bo'lgan. Ba'zi qalamdonlar juda yirik bo'lganki, uning ichida 10 ga yaqin turli xil o'lchamdagi qalamlarni ham joylashtirish mumkin bo'lgan. Mana bu yerdagi pastki qismida esa pargar, ya'ni hozirda o'sha ishlatiladigan sirkulni ko'rishimiz mumkin. Ya'ni asosan me'morchilik, binolarning tarixini chizish bilan faoliyat ko'rsatadigan xattotlar, me'morlar mana shunday pargarlardan foydalanishgan. Xattotlik namunalari turli buyumlar bilan birgalikda buyumlarni bezash vazifasini ham bajargan yoki diniy vazifalarni asosan bajargan. Mana shu vitrinamizda esa Qur'on Karimdan olingan panch surani yoki markazda Qur'on Karimning dastlabki ochuvchi Fotiha surasi va undan keyin Baqara suralarini ko'rishimiz mumkin. Bular namoyon sifatida devorlarga osib qo'yilgan va doim musulmonlar bu kalimalarni o'qib turishgan. Ushbu vitrinada tarixiy fotosuratlar va ularning atrofidagi bitiklar namoyish etilmoqda. Endi dastlabki
qit'amizda xattotlik namunasida payg'ambarimiz Muhammadning Madinadagi qabrlari va uning atrofiga Qur'on Karimning Fath surasi bitilgan. Keyingi xattotlik namunamizda esa Hazrati Abbosning qabrlari, dahmalari va uning atrofiga Fog'ir surasidan namunalar bitilgan. Oxirgi 3-chi xattotlik namunamizga esa Hazrat Husaynning maqbaralari mana binoning maqbaraning markazida qabrlar joylashgan va uning atrofida Qur'on Karimning Nun suralari bitilgan. Ushbu tarixiy ashyomiz muzey qo'rxonaning nodir eksponatlaridan biri hisoblanadi. Ya'niki bu yerda Makka'daki Masjid al-Haramning markazida joylashgan Ka'baning yopinchig'i burqa yoki Ka'ba posh deyiladi o'zimizda. Ka'ba poshning ma'lum bir qismi 20-asr boshida Buxorolik musulmonlar tomonidan olib kelingan, ya'ni u har yilda bir marta almashtiriladi burqa va almashtirilgan vaqtda bu dini darajada yuqori turadigan kishilarga, shayxlarga, ulamolarga sovg'a qilib beriladi. Ushbu Ka'ba poshimiz Misrda tayyorlangan, unda Alloh va Muhammad kalimalari takror va takror bitilgan qora baxmalda. Mahalliy kishilar tomonidan esa, ya'niki ushbu Ka'ba poshini olib kelib, uni mana shunday yirik erkaklar to'niga, erkaklar to'ni shakliga keltirgan inson tomonidan esa, uning pastki qismiga esa Buxoroning baland ko'k rangli baxmaldan etak tikilgan. Bunday matolarni kiyim holatida tikish yoki ularni kiyib yurish tarixda juda kam va uchratilmaydi deb aytsak ham bo'laveradi. Ushbu xalatimizga mana e'tibor berayotgan bo'lsalaringiz, turli xil yozuvlar, rangli iplar va zardo'zi uslubida qilingan. Mana bu yerda kastadozlik orqali jiyaklar berilgan. Buxoro shoyisidan ishlangan ushbu xalatimiz bu hamga Qur'on Karimning Fath suralari bitilgan. Ya'niki bunday kiyimlar asosan kichkina ichikcha yoki mana shunday xalat holatda tikiladi va Fath surasi bitiladiki, turli urushlarga yoki diniy g'azovatlarga boradigan insonlarni himoya qilish maqsadida kiyimlarga Qur'on Karimning Fath suralari bitiladi asosan. Ya'niki bu suralar insonni himoya qiladi degan ma'noda. Qur'on suralari bitilgan kiyimlar turlicha bo'lgan, ulamolarga tegishli bo'lgan, davlat boshliqlariga tegishli bo'lgan, harbiy sarkardalarga tegishli bo'lgan va bunday kiyimlar doim ham kiyib yurilmagan. Ulamolar ma'lum bir diniy darajani olishlarida yoki o'sha zikrga berilish vaqtlarida, ya'ni pirlarda shunday holatlar kuzatiladi. Harbiy kishilar esa urushga borishdan oldin, g'azovatlardan oldin kiyimlarining, sovutlarining ichki qismidan mana shunday xalatlarni kiyishgan va bunday kiyimlardan doim ham foydalanishmagan. Bu yerda esa nozik Buxoro shoyisidan mayin qilib ishlangan, ya'ni inson tanasiga rohat beradigan ko'rinishdagi ayollar ko'ylagini ko'rib turibmiz. Bu yerda mana ayollarga xos nozik gullar Buxoro zardo'zidan tayyorlangan va uning yon tomonlariga qo'l etaklariga ayol kishining sar daraxtiga o'xshashligi va hatto sar daraxtidan da go'zal ekanligi haqidagi she'riy baytlar bitilgan. Mis uymakorligi Buxoroda juda rivojlangan. Hozirgi kungacha buxorolik misgarlar turli lali idishlarga o'zlarining ismlarini yoki buyurtmachining ismini yoki Qur'ondan ma'lum bir oyatlarni bitishga harakat qilishadi. Ya'ni bu buyumning qimmatliligini, uning badiiy qiymatga ega ekanligini ko'rsatib turgan. Mana biz ko'rib turgan tarixiy ashyolarda esa qozi-ul hojat, ya'niki o'sha hojatlarni ravo qiluvchi zot, bunda Allohga nisbat berilgan yoki mana shu idishdan ovqat yeydigan kishilar ovqatlangandan so'ng yaxshi hojat ko'rishlari haqida kalimalar bitilgan. Yoki mana bunday kichkina idishlarimizda, kosalarda, lallarda bu idishlarni yasovchi ustalar masjidga yoki ma'lum bir kishiga umuman olganda yoki Hazrati Oliya deyilgan Arq qalasiga o'zlarining eng yaxshi hunarmandchilik namunalarini sovg'a qilishga harakat qilishgan va shuni vaqf qilib qoldirdim deb bitib qolishgan. Mana bu yerdagi kosamiz, mis kosamizda Hazrati o'sha usta Alining vaqf qilib bergan hunarmandchilik namunasini ko'rishimiz mumkin. Mana bu yerda vitrinamizning asosiy qismida 4 ta idish namoyishga qo'yilgan. Bu idishlarimiz
asosan 10-12 asırlarda Afrosiyob maktabida shunday idishlar tayyorlash vujudga kelganki, tovoqlarning yuza qismi, ya'ni sopol, tovoqlarning yuza qismi oqsirlangan va unga qora siyohlar bilan turli xil kalimalar bitilgan. Va hozirgi kunda buxorolik yoki boshqa joylik kulol hunarmandlar eski maktablarni tiklashga harakat qilishyapti. Aynan Buxoroda hozirda faoliyat ko'rsatayotgan Abduvohid Karim tomonidan mana shu ashyolar tayyorlangan va ularni o'sha vaqtda insonlari va hozirgi kunda ham aytish mumkinki, faqat idish sifatida foydalanishmagan. Bular badiiy estetik insonga zavq bag'ishlash maqsadda ham tayyorlangan. Misol uchun bular har bir idishimizga alohida mazmunli bitiklar bor. Mana bu yerda kerak tovoqimizga Ibn Sinoning o'sha chang va g'ubor bo'lmasa inson 1000 yil yashash haqidagi kalimalar bitilgan. Mana bu yerdagi ko'zamizga esa hayo iymonning bir bo'lagi ekanligi va o'sha iymon insonni jannatga yetaklash haqidagi bitiklar yozib qoldirilgan. Dastlabki o'sha tovoqimizda tama qilmay boriga shukr qiladigan xo'randa qanoatli ro'zadorga tenglashtirilganligi haqidagi bitiklar. Keyingi ikkinchi tovoqimizda esa qanoat qilgan kishi aziz bo'lishi, tama qilgan kishi esa xor bo'lishi haqidagi bitiklar yozilgan. Pastdagi idishlarimizda ham xuddi shunda, ya'ni shu idishdan ovqat yeyotgan kishilarni qut baraka o'sha oilasida ro'zg'orda to'kinlik bo'lishi haqidagi bitiklar yozilgan. Ushbu vitrinamizda Qo'qon xonligi saroyi, Xudoyorxon saroyini ko'rish mumkin yoki bu yerda buxorolik hunarmandlar tomonidan ishlangan 20 asr boshiga tegishli lallarni ko'rish mumkin va pastda yog'ochga bitilgan kalimalar bor. Ya'niki, markaziy yog'ochimizda payg'ambarimiz aytadilarki, o'sha insonlardan dastlab qiyomat kunida namozlari so'raladi deb yozuvlari bitilgan. İki yon tomondagi va pastda qamchilarga ham yozuvlar tushirilgan noyob ashyolardan. Endiki bularda ikkalasida ham Qur'on Karimning Baqara suralari bitilgan. Aynan Baqara surasining mana bu yuqoridagi ikkita qamchimizda tish og'rig'iga qarshi, pastdagi ikkita qamchimizda esa bosh og'rig'iga qarshi foydalanilgan duolari yozib qo'yilgan. Ya'niki shunday odat ham bo'lganki, Qur'on suralarini, oyatlarini o'qish orqali insonlarni turli dardlardan forig qilish ham mumkin bo'lgan. Hozirgi kunda zamonaviy muzey marketingini rivojlantirish maqsadida muzeylar o'zini tarixiy ashyolarni nusxalarini tayyorlash va o'zini ilmiy asarlar orqali eksponatlarini, tarixni kengroq targ'ib qilish maqsadida alohida suvenirlar uchun joy ajratilgan. Bu yerda Buxoro davlat muzey qo'riqxonasi tomonidan turli davrlarda chop qilingan kataloglar, kolleksiyalar, tarixiy asarlarni yoki tarjima asarlarini va pastda esa muzey turli xil ashyolarning tasvirlari tushirilgan emblemali Buxoro muzey emblemalar qo'yilgan futbolka, kiyim, turli xil ashyolarni, suvenirlarni ham ko'rishimiz mumkin. Xattotchilik san'ati islom olamida juda keng tarqalgan, xususan Buxoroda qadimdan xattotlar faoliyat ko'rsatishgan, ya'ni islom dini kirib kelish bilan bizga mana shunday xattotlik namunalari rivoj topa boshlagan. İslom dinida foydalanilgan turli xil yozuvlar asosan 7 uslubda bo'lgan va ularning faqat ma'no to'shuvchiligi emas, badiiy estetik ko'rinishiga ham katta e'tibor berilgan. Aynan Buxoroda Hirotdan keyingi davrda, ya'ni 16 asr boshlarigacha, 15 asr oxiridan Buxoro xattotlik maktabi shakllangan, ya'ni bunga o'sha hukmdor Shayboniy Ubadillaxonning Hirotdan Mirali kotib Hiraviyni olib kelganligi juda katta ahamiyatga ega bo'lgan. Bundan keyingi davrlarda Buxoroda juda ko'plab xattotlar faoliyat ko'rsatgan. Ularning shajaralari, xattotlikka oid qo'llanmalar bizgacha saqlangan va muzey qo'riqxonamizda ushbu ashyolar ham mavjud. Bundan keyingi davrlarda Domla Bobobek, Abdul Fattoh, o'kishining otalari yoki so'nggi davrlarda Ahmad Donishlar Buxoro xattotlik maktabini davom ettirishgan va bular ma'lum bir davrda saroyda yoki erkin ijod qilishgan va ham o'sha jali ham xafiy qalamda xat yozishlar bilan juda mashhur bo'lishgan va ularning har bir ko'chirgan xatlari yoki kitoblari juda qimmatli hisoblanib, yuqori baholarga sazovor bo'lgan.
Buxoroda qo'sh usulda qurilgan tarixiy yodgorliklardan biri shu Mirzo Ulug'bek madrasasi va Abdulaziz madrasasi hisoblanadi. Mirzo Ulug'bek madrasasi 1417-yilda mana shu biz ko'rib turgan holatda bunyod etilgan. Mirzo Ulug'bek umri davomida 3ta madrasa bunyod etgan. Bularning dastlabkisi mana shu Buxoroda qurilgan 1417-yilgi madrasa hisoblanadi. Ammo madrasa qurilgan vaqtda Mirzo Ulug'bek bu yerga kelish haqidagi ma'lumotlar saqlanmagan tarixdan Abdurazzoq Samarqandiyning Matlay Sa'dayn Majmuai Bahrayn asarida 1419-yil 28-noyabrda Mirzo Ulug'bekning aynan madrasa qurilishini ko'rish uchun madrasa ahli uchun turli inomlar olib keladi va bu tarixiy manbalarda saqlanib, muhrlab qoldirilgan. Ushbu madrasa tarixda turli xil davrlarni boshdan kechirgan. Masalan, keyingi davrlarda madrasaga juda katta e'tibor berilmaydi. Boshqa-boshqa shaharning turli qismlarida bunyodkorlik ishlari olib boriladi, ammo madrasa shunday bo'lsa-da Buxorodagi eng qadimgi madrasalardan biri bo'lib qolaveradi. 20-asr boshiga kelganda esa madrasadagi turli xil konshilli bezaklar, mayolika, yozuv qismlari tushib ketganligi tarixiy surat saqlab qolingan. Madrasa dastlab 1930-yilda, keyinchalik 1950-yilda, 1970-yilda va 1996-yilda qayta va qayta ta'mirlangan. Madrasaning bosh kirish eshigi yuqori qismida o'sha hadis bitib qoldirilgan, ya'niki ilm olish har bir musulmon va musulma uchun farz ekanligi. Bu bilan esa Mirzo Ulug'bek o'sha ayollarni madrasalarga kelib ta'lim olishini davlat siyosat darajasigacha ko'targanligini o'sha vaqtda ko'rishimiz mumkin. Ya'ni u islohotchi hukmdor ham bo'lgan. Hozirgi kunda ushbu yog'och lavha Tasavvuf tariqati muzeyda, ya'ni Bahouddin Naqshband ziyoratgohlari joylashgan muzeyda ko'rgazmaga qo'yilgan. Bu yerda esa biz ko'rishimiz bugun hozirgi kunda uning namunasi tayyorlab, yana o'z joyiga qoldirilgan. Madrasaning yuqori kirish peshtoq qismida esa Qur'on Karimning Mulk surasi va uning ostki qismida madrasa qurish ishlarida boshchilik qilgan Ismoil ibn Tohir ibn Mahmud Isfahoniyning, ya'ni ushbu me'mor Amir Temur davrida shohizinda ansambli qurilish ishlarida faoliyat ko'rsatgan Isfahoniyning avlodi bo'lgan va mana shu Ulug'bek ham o'z bobosiga o'xshab shajaralik ustalarni keltirib mana shu yerni madrasa qurilishida ishlatgan.